Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bugun biz mana bu joyga kelganmiz. Bu hayvonlarimizda yugularni stomatit, og'iz yara kasalligi kechyapti. Bu kasallik juda ko'pchilik ko'rgan, boshidan o'tkazdirgan. Qanaqa yomon kasallikligini hatto veterinarlar ham biladi juda yaxshi. Bu virusli infeksion kasallik. Bu haqida agar qisqacha ma'lumot beradigan bo'lsam, bu 1898-yilda germaniyalik olimlar tomonidan kashf qilingan. O'shanda ular bakteriyali filtrdan to'g'ridan-to'g'ri infeksiya o'tkazganini ko'rgandan keyin shunaqa xulosaga kelgan. Bu kasallik tiplari juda ham ko'p. Shuning uchun juda xavfli hisoblanadi. Asosiysi og'izda, shilliq pardalarda, yelinda, sigirlarda, tuyoqlar orasida, hatto yurakda miokard shilliq qavatida ham yallig'lanish holatlari kuzatiladi. Mana hozir ko'ryapsizlar. Mana shunda ham og'iz yara, yallig'lanish juda ham kuchli. Bularga esa lecheniyalarni 3 kundan 5 kungacha holatidan kelib chiqqan holatda og'riq qoldiruvchi, yallig'lanishni kamaytiruvchi dorilar, isitma chiqqanda isitmasini tushirishga yordam beradigan dorilar, keyin vitaminlar doim vitamin qilinishi kerak. Nimaga deganda bu bakteriyali infeksion kasallik emas, bu virusli infeksion kasallik. Buni antibiotik bilan yonma-yon olib ketish kerak. Agar antibiotik bilan yonma-yon olib ketilmasa, boshqa infeksion bakteriyali kasallikka o'tib ketib, yana bir hayvonni qiynashi mumkin. Shuning uchun to'g'ri antibiotikni tanlab, kerakli paytda muolajalarni qilish kerak. Bo'lmasa hayvonimiz qiynaladi. Mana shu hayvonimizda ham juda og'ir holatda ketdi. Mana Xudo xolasa bugundan yaxshi, Xudo xolasa o'tlarini yeb qoldi deb aytayapti egasi. Video foydali bo'lgan bo'lsa, like bosib ketinglar, iltimos.